Assalomu alaykum Green Line hurmatli obunachilari. Sergeli tumani yuqori Darxonda 4 ta uchastkamizda qurib bitkazilyapti. 2 sotuvdan 2.7 sotuvgacha. Narxlari har xil 70 mingdan boshlanadi, 90 minggacha polni ustu bitkazib beriladi. 4 ta xona. Bu yerda mana bitta spalni, roditelskiy spalni ichida o'zini sanuzel bilan. Xudo xohlasa polni ustu bitgandan video obzorini ko'rsatamiz. Kattagina hovli. Bu yerda mana ko'rsinglar mumkin, shu romlar qo'yib qo'yilgan, yaxshi tunikapa mahsulotlar ishlatilgan, podval bor. Yaxshi narsalar ishlatilyapti, xudo xohlasa qurilishda xonalar ko'rsinglar mumkin. Katta-katta qilinyapti, narxlari yaxshi. Yaxshi tinch mahallada joylashgan. Do'stlar yashayotgani hisobiga ozgina ko'rsinglar mumkin, narsalar turibdi, ahamiyat bermaysizlar. Xonalar razilyonni yaxshi planirovkada qurib bitkazilyapti. Xudo xohlasa narxlari ham yaxshi. Zaranga kelib gaplashsanglar, uy egalari kelishtirib yaxshi narxlarda uylar baraka qilishadi. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Zaranga kelishinglar juda ham katta plusi, o'zingizlarga yoqqan lyustra, o'zingizlarga yoqqan fasadni vidlari tanlab kelishsanglar bo'ladi. Finalni vidga uchastkalarimizni ko'chadan fasadni vidlarni ko'rishingizlar mumkin. Juda ham chiroyli, katta yaxshi mahallada joylashgan. Mahallani boshida yana ikkita katta uchastka qurib bitkazyapmiz. Xudo xohlasa kelib bemalol baraka qilishingizlar mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.